Vay Jahongir otajonim. Bile kecha to'yiga chiqib olib shaqira shaqir shaqira shaqir qilib o'ynab yotding. Bugun Jahongir otajonim 16 mart kuni Darqirg'on tumaniga bayram o'tkazyapti. Yes. Sal olasmi mikrofonni? Kam. Menga diniy tushunchadan gap qilma, xo'p? Men tushunmayman narsa. Senga patpishchik, matpishchik kerak emas. Bola san chengak. Miyalardagi tarakalar o'ynab ketdi. Voy doktorlar. Kasal bo'lib qoldi. Jinnixonada o'bukim bormi? Alo. Doktorga. Yaxshilab buni sog'lig'iga bir qarab qo'yinglar. Menga pancha ochib berasiz o'zingiz. Gapirayotgan gapi qiyotgan ishiga satvestvet qilmayapti. Men to'g'ri yo'ldaman, Alloh bor. Shu jahonni kech bo'lmasdan tekshiringlar, ertaga bu jinni bir baloni boshlaydi o'rtoq. Kasalim tuzalib. Xalq dardimush. Sandagi kizlamachilarni ko'rsa odam ko'ngli ayniydi, ko'ngli ayniydi. Xudo bunaqa narsani yaratolmaydi, faqat nasha. Bugun Jahongir otajonov 16 mart kuni Darqirg'on tumaniga bayram o'tkazyapti. Yes. Sal olasmi mikrofonni? Ha, assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Shuhrat Musayev. O'rtoqlar, siz bu oqshom ertaklari tugaydimi, yo'qmi, juda qiziq bo'lyapti-da menga. Voy Jahongir otajonov! Ha, senga bosim qilishyapti, seni qiynashyapti, sen bechara usan, sen bechara busan. Bile kecha to'yiga chiqib olib shaqira shaqir shaqira shaqir qilib o'ynab yotding. Voy! Farosatni ishlat ozgina, bo'ldi, Jahon, qo'y, kam. Senga patpishchik, matpishchik kerak emas. Basharingga tupurgim kelyapti-da. Xullas o'rtoqlar, bu Jahon yana chiqib bir nimalar deyishni boshlab, yana qanaqadir bir fakaferri degan miyalardagi tarakalar o'ynab ketdi. Men bu bilan nima demoqchiman? Voy doktorlar! Jinnixonada o'bukim bormi? Alo. Shu jahonni kech bo'lmasdan tekshiringlar, ertaga bu jinni bir baloni boshlaydi o'rtoqlar. Yaxshilab buni sog'lig'iga bir qarab qo'yinglar. O'zi nima deyotganini, o'zi nima qilayotganini bilmaydi bu. Realni gap, men shubham bor buni. Sog'lig'idan ham, boshqasidan ham. Gapirayotgan gapi qilayotgan ishiga satvestvet qilmayapti. Kecha to'yda yurarmishdi, bugungi bosim qilisharmiz, ertaga yana qanaqadir problemadamish, xalq dardimish. Bittingi tupriysani xalqqa yaxshi ko'rsang, xalq uchun bo'lsa, bo'qmam 2000 3000 dollardan to'yga chiqib. Menga Jahon 50 dollardan 100 dollardan chiq. Ha, keyin aytsang bo'ladi, voy xalq, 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 xalq deb. Sandagi kizlamachilarni ko'rsa odam ko'ngli ayniydi, ko'ngli ayniydi. Xullas Jahon, jinnixonaga bor, tekshirib qo'yishsin seni yaxshilab, ko'p sub qilib. Hurmatli doktorlarimiz, psixologlarimiz, psixiatrlarimiz, iltimos, Jahonni sog'lig'idan biz shubhalanyapmiz. Shu bolani bir yaxshilab tekshirib qo'yinglar. Tekshirib qo'ymasanglar bo'lmaydigan bo'lyapti. Kundan kunga jinniligi ortib, ertaga bir nima qilib qo'ymasin o'zini bu bola. Astag'firlar, astag'firlar, to'g'risi. Shubhalanganim uchun aytyapman. Bir tekshirib beringlar. Jigarlar, bunaqa ikki izlamachilarga biz o'ramizda o'rin yo'q. Hammasini zatarayni qilamiz.